Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aziz kuzatuvchilar. Xo'p, navbatdagi oshxona mebelimiz tayyor holatga keldi. Bugungi adresimiz Farg'ona viloyati Qo'qon tumaniga. Shu to'g'risi to'shni bu mahallalarning nomigacha bilmadim, lekin Qo'qonga. Ko'rib turgan joylar 485 razmeri. Şu devoldan bu devolgacha 485 balandligi 220. Bu 2 etajli uyni podvaliga qildik. 225 mebel bo'ldi. O'zi общий joyi 230 ga sal kam ekan, xolos 227 shunaqa ekan. Bu joyda odatdagidan ko'ra noodatiy narsamiz bor. Buni sezib ko'rib turibsizlar. O'rtadagi fortichkamiz. O'rtadagi fortichka endi yorug'lik berib turadi. Bu to'silib ketsa bo'lmaydi. Degani uchun fortichkani saqlab qolgan holatda oshxona mebelini chiroyli dizaynda, chiroyli tartibda joylashtirdik. Xudo xohlasa, egasi ham xursand bo'ldi. Ancha chiroyli holatda chiqdi. Chiroyli tartibda ham joylandi. Orqasidagi kafellari devorga yopishmagan, mebelga yopishgan. Betgacha bitta, betgacha bitta, mana kichkina o'zimiz qildik endi, kafellarni ham o'lchab mosladik. Chekadan ozgina qochirib gazli plita qo'ydik. Gazli plitani dimoxodni turbasi yonboshdan devorga chiqib ketgan. Endi o'rtada gazdan moykagacha rabochiy stol bo'lgan. Bu chekamizdan ozgina qochirib moyka qo'yilgan. Moykan tepasida sushilkasi bor, kargolari ham bor. Hozir bir chekadan ichlarini ochib ko'rsatamiz. Materialimiz akril, qirg'oqlari PVC kromka bo'lgan, oshuv-moshuvlar vakuum. Rolilari, davuchi rolilari qo'yilgan, hamma zapchaslari, oddiy qilib aytganda, hamma oshuv-moshuv zapchaslari yaxshi variantidan ishlatilgan. Xo'p, bu ochiq turgan joyimiz. Duxovka, aliya, itimat, artel duxovkalarimiz tushadi, razmerini qilib qo'ydik. Gazli plitamiz mana, ko'rib turganingizdek, chiroyli holatda joylashdi. Vitishkamiz ham mana o'zini tepasida. Turbasini, vitishkani turbasini chiketishlari mana. Mana. Mebelni teshib o'tkizdik. Orqaga chiqarish iloji yo'q ekan, yonboshga chiqardik. Yopilishlari vakuumli mana o'zi aytilgandek. Boshqa joylari, qo'shimcha joylari mana ichlari polka bo'lgan. Keyin portichkamiz tepasidagi ozgina joydan ham unumli foydalandik mana. Ozgina joydan ham 30 cm balandligi, lekin shu joyga ham mebel qildik. Ichlariga qo'lni idish tovoqlar bemalol qo'ysa bo'laveradi. Xo'p, portichkamiz mana chekalarini ko'rishingiz mumkin mana kafellari bilan birga. Mana portichkani o'rni saqlanib qolgan. Portichkani ko'zi ham bemalol ochilib yopilaveradi. Mana. Xo'p, keyin bu yerda sochiq ilgichlarimizni joylashtirdik. Moykamiz Moykamiz qovun moyka deb qo'yamiz o'zimiz tilimizda idish yuvadigan yonida idish taxlaydigan patnisi ham bor yaxshisidan bu ham mebelni ichida qo'ydik sushilkalari ham bor mana sushilkalari ham joylashgan yopilishlari vakuumli bu yog'i polni polka ichlari polka ichlari polka i yana qiziqarli joyi bu yerda o'zi devorda betoni bor ekan ozgina oshib qolgan joyiga ham mana mebel qilib qo'ydik. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Mana shu kichkina joyidan ham unumli foydalandik. Bu mebelimiz endi narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1 metrini 2 million so'mdan qilib berdik. 1 metri 2 milliondan yasaldi. Mebelning ichida moykasi, sushilkasi, kargo, kargoni ko'rsatmayapman, hozir ko'rsataman. Gazli plita, dimoxodni kelishdik. Mebelning ichida mana. Ko'rishingiz mumkin. Buni ham rolilari vakuumli bo'ladi. O'zi tortib oladigan bo'ladi. Xo'p. Sodajoniga o'xshash shotimiz necha pul edi? Esimdan chiqib qoldi. 12850. Xo'p. Aziz kuzatuvchilar, shu ko'rib turgan mebelinglar shu holatda bitishi Andijondan Qo'qonga olib kelishi, ustanovkalari, hamma narsasi ichida 12 million 850 ming so'mga dogovor qildik.
Shopirda yo'l kiralari ham bor uning ichida. Bizning xizmat haqqimiz materiallar, moykalar, sushilkalar, gazli plita, dimoxod, hammasi shuni ichiga kirgan holatda. Endi bunday hisoblasak, o'zi 2 milliondan 1 metrini hisobladik. 480 bo'lyapti. Hisoblasak, g'ideta 10 millionga borib bormaydi mebelni o'zini narxi. Unga endi moyka qo'shilgan, moykaning puli, kargo, sushilka qo'shilgan, gazli plita, dimoxod qo'shilgan. Shular bilan birla yo'l kira shunaqa bo'lib 12 850 000 so'm chiqqan общий narxi. Xudo xohlasa, el qatori bo'ldi narxlari ham, oshiqcha bo'lgani yo'q, kam ham bo'lgani yo'q. Inshaalloh, ashi bergan puliga arziydigan qilib yasab olib kelib qo'yib berdik. Xursand bo'lyapti inshaalloh. Kimga shunaqa xizmatlarimiz qiziqarli bo'lsa, shu narsaga, shu mebelga ehtiyoji bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi. Telegram orqali murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Yana bundan boshqa kataloglar, videolar bor, tashlab beramiz. Bemalol tanishib, ko'rib, ranglarigacha tanlab zakaz qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat.